O'zbekistondagi masjidlardan birida portlash bo'ldi. Qurbonlar va yaradorlar bor. Muftiy ham gaz portlagan masjidga jo'nab ketdi. Azizlar, ushbu muhim xabar boshqalarga ham yetib borish uchun video ostiga bir dona like bosib, tafsilotlarni video davomida bilib oling. Bugun 31 mart kuni tushdan keyin Andijon viloyatidagi masjidlardan birida sodir bo'lgan baxtsiz hodisadan so'ng O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar ham voqea joyiga jo'nab ketdi. Bu haqda O'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lumki, viloyatning iz bosgan tumani Ahmadali Hoji jome masjidi tahoratxonasida havo gaz aralashmasining chaqnashi oqibatida binoning tom qismi qulab tushgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, talofat oqibatida 3 nafar fuqaro halok bo'lgan, 10 nafar fuqaro tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Eslatib o'tamiz, oldinroq hodisa sodir bo'lgani xabar qilinganda, vodiyda bo'lib turgan bosh vazir o'rinbosari Ochilboy Ramatov hamda favqulodda vaziyatlar vaziri general-mayor Botir Qudratxo'jayev Izboskan tumaniga yetib borganda, hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov oldi surishtiruv ishlari olib borilmoqda.